borardı turk Cafar! Keçekten ne kıldın? Düşman tomon. Cevap verasa. Bu yaşaş bor ekan taqdirida. Qonlar daryo bo'lib oqdi. Qishloqlar talon taron. Butun chat ekran. Tan uchun deb janglar. Rebel! Onlar uchik. Shuda ko'rmagan teatrni qo'yib bering bunga. Qirg'in bo'ldi. Shuda ko'rmagan teatrni. Tashdi siz jon. Ehtiyot bo'ling, bunda ham patishga bor og'alar. Bu ham yerdan chiqqan emas og'alar. Bu ham yerdan chiqqan qo'zqorin emas. Bu da ham patishga bor. Bildik vatanga sadoqatingizni. Oyog'ingiz ostida har qadamda xavf-xatarlar. Vatanni darvozasini ochdi yovga nag'arlar. Siz ko'targan ek bayrog'in. Oyinlar ag'dararlar. Vatanni sotdilar, stat tortmasdan. Davay u Jekpo! Yanis faqat erku ozodlik edi. Davay! Bo'ldi taslim bo'ldi. Aytib qo'ylar, bu yerda chiqa qo'zqorin emas. Mana ayutsa. Tazimdamiz sizga Ibrohimbek qo'rboshi. Mana! Daymo! Oğullar oxirda peshkis qo'yish kerak oğullar. Vatanim Daymo! Azim aka peshkis bor bo'g'a. Bayron qilib masjidlarni o't qo'yishdi qishloqlarga. Chamanzor o'lkamizni aylantirib qo'qoqlarga. Saftosh yo'ralaringizni bo'ynini ilib sir. Turqirib o'zing. Bor bor. Vatan qoldi xoyir. Attana yo'ri. Bizdan ketdi olim, ketdi jadid, ketdi siz. Ayollar talalarga urgan xanjar iz aziz. Abdini yo'ri. Surdiz dushmanlar tutgan. Abdini yo'ri. Qarboshi deb atalgan sizni nomingiz. O'zbek nasl farzandi Ibrohimbek qo'rboshi. Qonlar ham jur'atsizlik qilib chekingan zamon. Qonli janglar borardi Turkiston zaminida. Qoyinlar saf tortishib o'tganda dushman tomon. Asl sher yurak bo'lib yashash bor ekan taqdirida. Qonlar daryo bo'lib oqdi. Qishloqlar talon taroj. Martlar vatan uchun deb janglarga kirgan zamon. Zaminimizga keldi va g'animlar kiydi toch. Hattoki yosh ularga o'zi pishirib qo'ydimiz reytingni, og'ar man hayron qolaman. Bosmachi deb atashdi siz jon bergan shu ulus. Siz esa shu qarshiga chiqa olmagan inson bo'lmaganligi uchun yurtlar yerda. Tez ortingizdan qatlomlar. Bermayman bunga kun yo'q. Akka o'rnak bildik vatanga sadoqatingizni. Oyog'ingiz ostida har qadamda xavf-xatarlar. Vatanni darvozasini ochdi yovga nag'arlar. Siz ko'targan ek bayrog'in. Oyinlar ag'dar. Beshik faqat kelyapti ular. Sotdilar. Davay beshik! Davay beshik! Davay! Alar ke bo'ldi taslim. Mana! O'g'lar faqat ko'p. Faqat ko'p o'tadi o'g'lar. Sizga Ibrohimbek qo'rboshi. Usullarga to'ldi ilm. Ilm. Safoy! Ilm. Azim! Vatanimda egal! Azim! Ilm. Davay! Qob masjidlarni o't qo'yishdi. Davay! Chamanzor o'lkamizni aylantirib botqoqlarga, saftosh yo'ralaringizni bo'ynini ilib sirtmoqlarga. Sizlardan keyin vatan qoldi xoyin qo'rqoqlarga. Ortizdan ketdi olim, ketdi. Naqta yaxshi topchi. Ayollar tarzi. Avval to'planmali. Kimlar? Nasta yaşlı topçu! Sana terip bozuştu havlu hayvan tomgeça. Vatan derdi tan uzların çetki oldular gümrohlar bozdu. Nasta yaşlı topçu! Nasta yaşlı! Ama yakı bozdu. Nasta yaşlı topçu! Otildi kimler kamaldı. Koçmadi sürtünü taşlap tanladı şahı şanın. Turkistan. Ya nasta yaşlı topçu! Yalaklar matli gufurgen koksizge takmadiz yofun. Maaa! Sürtüzden çıkan.